1xBetdan ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'taman. 1xBetga kirib olganimizdan keyin mana bu yerda ro'yxatdan o'tish tugmasi turibdi. Shunga bosamiz. Bu yerda 4 xil usuli bor. Eng yaxshi usullari bir bosishda va telefon orqali, ikkalasi orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Mana telefon orqali. Telefon nomer kiritasiz, bu yerga promokod kiritasiz. Bonus olish uchun VIP 555. Mana shuni yozadi. Keyin mana bu yerda kompaniya qoidalari bor, o'shani o'qib chiqishingiz mumkin. O'qimasangiz ham bo'ladi. Mana yoshingiz 18 yoshdan kichik bo'lmasligi kerak deyapti. Va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz. Men bir bosishda o'taman. Birinchisi mamlakat. Mana bu yerdan qidirib topib kiritishingiz mumkin. Masalan, Rossiyada bo'lsangiz. Mana. Biz O'zbekiston kiritamiz. Keyin bu yerda bonusni sport uchun va kazino games o'yinlari uchun olsangiz bo'ladi. Keyin bu yerga promokod kiritamiz. Katta harflar bilan VIP 555. Sizlarga qo'shimcha 100% bonus beradi. Bu yerdan kapchadan o'tish kerak. Mototsikl deyapti, tanlaymiz va tasdiqlash. Bu kapcha unchalik to'g'ri belgilamaydi, o'shaning uchun mana shu yerdan ikkinchi kapchani topishimiz kerak. Bir payti chiqar, bir payti chiqmaydi. Agar chiqsa, oson o'tib ketasiz. Agar o'ta olmasangiz bu kapchadan tak mana chiqmayapti. Endi nima qilamiz desangizlar, tak to'xtatish, nazatni bosamiz. Mana bu yerda mana pastda menyu degan joy turibdi. O'shanga bosamiz va burchakda настройка va faol ish ko'zgusiga ochishni bosamiz va bizlarni saytiga olib o'tadi. Mana bu joyda ham ro'yxatdan o'tishga kiramiz. Mana bu yerda ham 4 xil usuli bor, bizlar bir bosishda o'tamiz. Sizlar do'stlar telefon orqali ro'yxatdan o'tishni maslahat beraman. Agar sizlar programmasini olib oson o'tib ro'yxatdan o'tsangizlar, agar o'ta olmaganlar mana sayt orqali ro'yxatdan o'tishni maslahat beraman. Bu yerda ham sportni, kazino games o'ynashni tanlashni bosamiz, saqlash va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Va bizlarda sraz akkaunt ochiladi, hozir ko'rasizlar. Mana do'stlar, kapcha ham chiqib o'tirmadi, sraz akkaunt ochildi. Mana bu yerda ko'zni ochamiz, parol ko'rinadi. Buni skrinshot qilib qo'yamiz. Bu eng kerakli narsa. Mabodo akkauntingizdan chiqib ketsa yoki boshqa telefondan kirmoqchi bo'lsangiz, shu login bilan parol orqali kirishingiz mumkin. Bu ikkalasini nusxa olamiz. Tak. Nusxa oldim. Endi X ni bosib, programmasiga qaytamiz va kirishga bosamiz. Kirishga o'ynay nusxa olgan parolimiz bilan mana parol, hozir ID ni kiritaman tepaga. Hozir xuddi o'sha parol bilan ID mana kirishga bosaman va sразу akkauntga kiradi mana. Endi saytdan ko'ra programmasi tushunarli va aniqroqda. O'shaning uchun shu O'sha tushuntirib o'taman programmasida. Demak, sayt orqali yo programmasi orqali ro'yxatdan o'tib olgan xuddi shunday chiqadi sizlarda ham. Endi mana bu yerda shaxsiy ma'lumotlar degan joyi turibdi mana tepada. Bu yerdan telefon nomeri ulanmaganlar mana bu yerdan ulab qo'ysa bo'ladi. Telefon nomeri kiritasizlar va faollashtirib bosasizlar. Telefon nomeringizga kod keladi, o'sha kodni tasdiqlasangizlar ulanadi. Keyin sizga 100% bonus ham beradi. Nomer ulamasangiz bonus bermaydi. O'shani ham aytib o'tdik. Agar bonus kerak emas deganlar nomer ulamay ham bemalol hisob to'ldirib pul chiqarishlari mumkin. Bu yerda mana qalamcha turibdi, o'shanga bosamiz. Ism, familiya, otangiz ismi, tug'ilgan sanani kiritasiz. Mana bu yerdan bosib o'tkazib. Tak. Tushunarli bo'ldi o'ylayman. Tug'ilgan joyni kiritasizlar. Shaharni yozib qo'ysangiz ham bo'ladi, viloyat. Mana bu yerdan yozasizlar. Tak. Shaharni tanlaysizlar. Yashash manzilini yozasizlar. Qisqaroq yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Hujjat turi, agar sizda yashil pasport bo'lsa birinchisi, agar sizda yangi pasport ID kartaga o'xshagan bo'lsa, buni bosasizlar. I bu yerga pasport seriya yoziladi. Masalan, AC yoki AB qanaqa bo'lishi mumkin. Keyin shundan keyin 4 tagina raqam yozasizlar. Va bu yerga GShare 14 ta raqam bo'ladi. Agar mana sizda yangi pasport bo'lsa, o'shani yozib qo'ygan bu tomonda o'zi 14 ta raqam. O'shani bu joyga yozasizlar. Agar yozilmasa, mana bu pasport seriyani yozib qo'yasiz agar sizlarda masalan topa olmasangiz. Hozir menda tak yozilmayapti. Agar yozilmasa shu harfni yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Keyin bu yerga pasport qachon berilgan sanasi so'rayapti. U ham pasportda yozib qo'yilgan. Topib kiritasizlar. Kim tomonidan berilgan? Oxiriga IIP deysizlarni va saqlash tugmasini bosamiz. Mana barchasini kiritib bo'lgandan keyin saqlash tugmasini bosgandan keyin muvaffaqiyatli OK deb bosamiz. Keyin sizlarda qalamcha yo'qoladi. Agar masalan bir ikkita qolib ketgan bo'lsa, mana o'shalarni keyinroq kiritsangiz ham bo'ladi. Keyin burchakda настройка o'tamiz va bu yerda mana hisob to'ldirish va pul chiqarish bo'limi mavjud. Shu yerdan bemalol hisob to'ldirib pul chiqarishingiz mumkin. Kimga Telegram kanalimiz kerak bo'lsa, shu yerdan programmasini topishingiz mumkin. Hozir sizlarga mana bu yerda yozib qoldiramiz. Masalan, saqlash bo'limiga o'sha narsani yozsangiz va ustiga bossangiz bizning Telegram kanalimizga olib o'tadi.